Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana bitta prinsipimiz tayyor bo'ldi. Buning razmeri 240 ga 140 razmeri. 240 ga 140 mana ko'rinishi. Pastlarini ko'rsataman mana. Буровой truba qilganmiz. Mana усиленный qilib, bakvat qilib, risollari traktorning prinsipining risoldan ramalari швеллер. Bortiga kelsak, borti 1,4lik qalin лист, poli 1,8lik qalin лист, tekis лист dan krelasi ham 1,4lik qalin лист. Mana 1 tonna 600lik qalin zamoqlari bilan qilib beramiz. Tok yo'llari ichida. Buni narxiga kelsak, xudo xolasa, buning narxi 10 million so'm bo'ladi. Narxini aytmabsiz deyishadi. Lasetti Cobalt balon, Lasettining покрышка si qo'yilgan. E'tibor berib qaraymiz mana. Mana birov turib qilganmiz. Kimga shunday prinsiplar kerak bo'lsa, bemalol mana shu telefon nomerlariga murojaat qilishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.